Falon odamni bitta g'ujuri qaynab ketishi kerak bir narsani ko'rsa. Ala ko'ylakdan shu solimni ustiga Yigitali ukamizdan yana 100 ming qo'shildi. Jami 600 ming so'm qo'sh sarka. Mana shu yerda raqamga qaraysan. 600 ming so'm qo'sh sarkasi bu. 600 ming so'm qo'sh sarka. Mahkam mahkam tirab qo'y. Kalta tushmasin. Mana shuni. Mahkam tirab qo'y. Halollaysan. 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 Halollaysan, halol. Halol, Tayla polvon. Ko'p uzoq qo'ysang ham bermay qolaman, g'ashim kelib qoladi. Halol. Taka sovrin og'aylar. U takani olib kelsin traktor. Hozirgi chekda qo'ying. Hozirgi Yoqub bo'lasidan bir sarka, Sherbek bo'lasidan bir sarka, to'yxonadan 500 ming so'm. Ala ko'ylakdan Yigitali nomidan 100 ming, jami 600 ming qo'sh sarkani Shahri Sabzdan Otamurod polvon, Ot Ismat hoji buvani Shovdan o'zimizni Yakkabog'da ota og'aylar. Dollar laqabli otimini ayirdi. Polvon, osh bo'lsin zotingiz, 500 ini bering, 600 ini bering. Mana polvon, pulingiz, zotni tirikchadan olasiz.